Guliston va Yangiyer shaharlarida viloyatda kiber jinoyatchilikni oldini olish hamda fuqarolarni kiber tahdidlardan ogoh qilishga yo'naltirilgan kompleks profilaktik targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida. Bugungi kunda rivojlanib borayotgan internet tarmog'i har kunlik hayotning eng tez o'sayotgan infratuzilmasiga aylanib ulgurdi. Xabaringiz bor, yaqinda Guliston shahrida Sirdaryo viloyatida kiber makonda sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish haftaligi doirasida targ'ibot tashviqot tadbirlarini o'tkazishga start berilgan edi. Ushbu targ'ibot tashviqot tadbirlari doirasidagi navbatdagi uchrashuv Yangiyer shahrida bo'lib o'tdi. Muloqotlar davomida dastlab kiber jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan choralar yuzasidan ma'lumotlar berildi. Ushbu kompleks targ'ibot tadbirlari respublikamizning boshqa hududlarida ham o'tkazib kelinayotgan edi. Bu safargi targ'ibot ishlarimiz aynan Sirdaryo viloyatida o'tkaziladi. Toshkent kimyo texnologiyalari instituti Yangiyer filialida targ'ibot ishlari olib borildi. Targ'ibot tadbirlari davomida talaba yoshlarga aynan hozirgi kunda uchrayotgan kiber tahdidlar, hozirgi kunda uchrayotgan kiber jinoyatlar haqida ma'lumotlar berilib, targ'ibot tadbirlari mazmun mohiyatida talaba yoshlarga tushuntirib berildi. Yangi tashkil qilingan mana shu kiber xavfsizligini ta'minlash bo'yicha e'lon qilingan tanlovlarda, konkurslarda ham ishonamizki, bizning talabalarimiz ham o'zlarining faolliklarini ko'rsatib turib, mana shunday bir kiber jinoyatlarga sababchi bo'lib qolib yoki aldanib qolmasligini oldini olishga katta xizmat qilgan bo'lar edi. Dar haqiqat hozirda kiber xavfsizlik tushunchasining ko'lami faqatgina axborot texnologiyalari sanoatida axborotni himoyalash emas, balki kiber makon kabi mobil to'lovlar, elektron savdo sotiq va internet bank kabi eng so'nggi texnologiyalar ham yuqori darajadagi xavfsizlikni talab etmoqda. Guliston davlat pedagogika institutida bo'lib o'tgan uchrashuvda ham bu borada targ'ibot ishlarini kengaytirishga asosiy e'tibor qaratildi. İnstitutumuzda bugün kunda 2,5 milyona yakın talabalar tahsil olmakta. Şu bilen bir katorda bana şu olingan malumotlardan institutumuzdagi profesör o'qituvchilarga, talabalarga, ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'lib o'tgan malumotlarni alohida yetkazishga biz yana harakat qilamiz. Tadbir so'ngida ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga batafsil javoblar berildi.